Assalomu alaykum azizlar, Amerika ovozi kanalida yana xalqaro hayot dasturi. Bugungi xabarlar tafsiloti bilan tanishing. Ukraina bahorga qarshi hujumga hozirlanar ekan, oddiy fuqarolar armiyaga qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilyapti. Poytaxt Kiyevda o'nlab odam yaradorlar uchun qon topshiryapti. Saves lives. Biz bergan qon insonlar hayotini saqlab qoladi. Bosqindan oldin ham qon topshirib yurganman. Kasalxonalarga yordam berganman. Hozir esa bu ish har qachongidan muhimdir. Chunki jangchilarimiz jarrohlik amaliyotlari qonga muhtoj, deydi ko'ngillilardan biri. 15 oydan beri davom etayotgan qurolli harakatlar Ukraina qishloq xo'jaligiga katta zarar yetkazdi. Kunga boqar, bug'doy o'rniga dalalarga minalar ekilgan. Можем. То что, ну, рик. Kasotga uchrashimiz mumkin. Texnikamiz ta'mirga muhtoj. Hukumat yordamisiz, o'tgan yilgi yonib kul bo'lgan hosil uchun kompensatsiyasiz dala to'la minalar bilan ekin bilan shug'ullana olmaymiz, deydi Alek Ushalo ismli bir fermer. G'alla Ukraina eksport daromadining asosiy manbai hisoblanadi. Uni Qora dengiz orqali jahon bozoriga olib chiqishga imkon beruvchi bitim Rossiyaning e'tirozi tufayli hanuz yangilangani yo'q. Eski kelishuv 18-mayda o'z kuchini yo'qotadi. Ukraina tarafiga ko'ra, Turkiya suvlarida 90 tagacha kema turib qolgan. Ularni ruslar o'tkazmayapti. Ukraina qarshi hujum uchun g'arbdan qiruvchi samolyotlar kutmoqda. Biroq prezident Vladimir Zelenskiy amaliyot samolyotlarsiz ham boshlanishi mumkinligiga ishora qilgan. Mudofaa vaziri esa qarshi hujum katta g'alaba keltirishiga haddan ziyod umid qilmaslikka chaqirmoqda. Ammo shu bilan birga kuzatuvchilar g'arbning bo'lajak yordami qarshi hujum natijasiga bog'liq ekanini ta'kidlaydi. Seshanba kuni Kiyevga borishi kutilayotgan Yevropa komissiyasining prezidenti Ursula von der Leyen Zelenskiyni Ukrainaga yordam to'xtamasligiga ishontirishga harakat qiladi. Bu ortada Wagner guruhining asoschisi uning jangchilari Bahmutda olg'a siljayotganini da'vo qildi. Kuni kecha Rossiya mudofaa vazirligidan o'g'dori ta'minoti masalasida kafolat olingani haqida xabar bergan Yevgeniy Prigojin snaryadlar hanuz yetib kelmaganini aytdi. Bugun Wagner guruhi turli yo'nalishlarda 280 metrga olg'a yurdi. Dushman qo'lida 2,37 kvadrat kilometrlik hudud qolgan. O'q-dorini kutyapmiz, dedi u. Prigojin amunitsiya kelmasa, Wagnerchilar 10-mayda Bahmutdan chiqishi haqida ogohlantirgan edi. Ukrainaning da'vo qilishicha, Rossiya Bahmutni g'alaba kunigacha qo'lga kiritishga umid qilyapti. Bu ortada Rossiya prezidenti Vladimir Putin 9-may tantanalarini Qizil maydonda tomosha qilish uchun taklif etilgan davlat rahbarlarini kutib olmoqda. Bugun u Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov bilan ko'rishdi. Qozog'iston va Tojikiston rahbarlari ham shu kuni Moskvada bo'lishi kutilyapti. Rossiya va sobiq Sovet davlatlarining ba'zilarida g'alaba kuni bo'lib kelgan 9-may Yevropada Yevropa kuni deya e'lon qilindi. Yevropa natsistlar Germaniyasidan ozod bo'lgan kunni 8-mayda nishonlaydi. 9-may Ukrainada ham shu kunga qadar g'alaba kuni edi, biroq prezident Zelenskiy parlamentga qonun loyihasini kiritib, 8-may xotira va g'alaba kuni, 9-may esa Yevropa kuni sifatida nishonlanishini taklif etmoqda. Zelenskiy bugungi murojaatida Rossiyani natsistlar Germaniyasiga qiyosladi. Зло, на жаль, повернулося. Yovuzlik yana qaytib keldi. Shahar qishloqlarimizni vayron qilgan yovuzlik hozir ham shu ishini qilmoqda. Yovuzlik o'shanda ham, hozir ham odamlarimizni o'ldirmoqda. Bosqinchi hozir boshqa bo'lsa-da, uning maqsadi ayni qullik yoki yo'q qilish. Ikkinchi jahon urushida bo'lgani kabi yovuzlikka qarshi yolg'iz kurashayotganimiz yo'q. Unga qarshi butun erkin dunyo bilan birga kurashyapmiz, dedi u. Bugun Yevropada 2-jahon urushi yakunlanganining 78 yilligi xotirlanmoqda. Fransiyada prezident Emmanuel Macron noma'lum askar qabriga gulchambar qo'ydi. Urush faxriylari bilan ko'rishdi. Fransiyaning urush paytidagi rahbari general Charles de Gaulle haykali oldida turdi.
Germaniya va Avstriyada esa rusiy zabon aholi Sovet armiyasi sharafiga o'rnatilgan yodgorliklarga gul qo'ymoqda. Köln, Frankfurt, Madrid, Rim va Venada o'lmas polk yurishlari kuzatildi. O'zbekistonda referendum orqali yangi konstitutsiya qabul qilinishi ketidan prezident Shavkat Mirziyoyev muddatidan erta prezident saylovi kunini belgiladi. 9-iyul. Yangi konstitutsiyada prezidentlik muddati 5 yildan 7 yilga uzaytirilgan. 2016-yilda Islom Karimov o'limi ketidan hokimiyatga kelgan Mirziyoyev o'sha yili o'tkazilgan saylovda g'alaba qozondi. 2021-yilda esa ikkinchi muddatga saylandi. Konstitutsiyada prezidentlik 2 muddat bilan cheklansa-da, 30-aprelda o'tkazilgan konstitutsion referendum Mirziyoyevga qayta saylanishga imkon berdi. 65 yoshli davlat rahbariga 9-iyul saylovida kim raqib bo'lishi hozircha ma'lum emas. Arab Ligasi Suriyani o'z safiga qaytarishga qaror qilishi ketidan mamlakat prezidenti Bashar Assad tashkilotning 19-mayda Riyodda bo'ladigan sammitida qatnashishi kutilmoqda. Suriyada 2011-yilda fuqarolar urushi boshlanishi ketidan qator arab davlatlari Suriya bilan aloqani to'xtatdi. Arab Ligasi Damashqni o'z safidan chiqardi. Biroq endi bu mamlakatlar Suriya bilan aloqani tiklamoqda. Saddam Husayn va Muammar Qaddafi kabi hokimiyatdan yiqilish arafasida bo'lgan Assad Eron va Rossiya yordamida omon qolibgina qolmay hokimiyatini tikladi. Mamlakatning katta qismi hozir uning nazoratida. 57 yashar Assad arab mamlakatlari bilan aloqalarni tiklayotgan bo'lsa-da, AQSh va G'arb u bilan muloqot qilishdan bosh tortyapti. AQSh moliya vazirasi Janet Yellen qarz shifti ko'tarilmasa, tashqi qarzini yopish uchun hukumatda pul qolmasligi haqida yana bir bor ogohlantirdi. Seshanba kuni prezident Jo Bayden Kongressdagi yetakchi demokrat va respublikachi qonunchilar bilan uchrashib, shuni muhokama qilmoqchi. Whether it's defaulting on olingan qarz bo'yicha foiz stavkalarini to'lashda bo'ladimi? Ijtimoiy xavfsizlik yoki Medicare tibbiy dasturi bo'yicha to'lovlarni amalga oshirish bo'ladimi? Shu kabi barcha majburiyatlarimizni bajarish uchun yetarlicha naqd pul qolmaydi, dedi vazira. U defaultga uchrashning xalqaro sahnadagi oqibatlariga ham urg'u berdi. US Treasury Securities AQShning g'aznachilik qimmatli qog'ozlari global moliyaviy tizimning eng xavfsiz poydevori bo'lib, davlatimiz qarziga xizmat ko'rsata olmasak, kreditga layoqatliligimiz shubha ostiga qo'yiladi, deydi Yellen. Demokrat qonunchilar respublikachi hamkasblarini qarz shiftini hech qanday shartsiz ko'tarishga chaqirmoqda. Respublikachilar federal xarajatlarni qisqartirishni talab qilyapti. Everyone knows that ayrim sohalarda hukumat pulni isrof qilayotganini hamma biladi. Shuni o'tirib maslahat qilish kerak. Ustuvor yo'nalishlar qanaqa? Ularga sarfiyatlar qanday bo'lishi kerak? Shularni gaplashish lozim, deydi respublikachi senator James Lakeford. Prezident Bayden muxolifat talablarini bajarishdan bosh tortyapti. Qarz shiftini shu paytgacha bir necha prezident davrida bo'lganidek talabsiz oshirish kerakligini ta'kidlab keladi. Rasmiylar AQSh defaultga uchrasa, Xitoy va Rossiya kabi g'anim davlatlar bunday tartibsizlikdan foydalanishga harakat qilishi haqida ogohlantirmoqda. They love this. Ular Amerika tizimining kasodga uchrashini zavq bilan tomosha qilishni istaydi. Oddiy vazifalarimizni bajara olmayotganimizni ko'rishni istashadi. Buni sinov desak ham bo'ladi. Demokratiya ustun keladimi yoki Xitoycha uslubmi, deydi AQShning boshqaruv va byudjet idorasi direktori Shalanda Yang. AQSh defaulti global moliya tizimiga salbiy ta'sir qilishi muqarrar. Shunday bo'lgan taqdirda, deydi amerikalik tahlilchilar, Rossiya, Xitoy va boshqalar ijtimoiy tarmoqlar, davlat matbuoti va boshqa platformalarda dezinformatsiya kampaniyasini boshlaydi. Rossiya va Xitoy Amerika demokratiyasining muvaffaqiyatsizliklarini ovoza qilib, ularning tizimi biznikidan yaxshiroq ekanini ko'rsatishga harakat qiladi va bu haqda barcha mavjud kanallar orqali bong urishadi, deydi tahlilchi Todd Helmus. AQSh Kongressi qarz shiftini 1960-yildan beri 78 marotaba ko'targan. Shundan 49 martasida Oq uyda respublikachi, 29 tasida esa demokrat prezident o'tirgan.
Shu bilan xalqaro hayot dasturining bugungi soniga yakun yasaymiz. Biz bilan bo'lganingiz uchun rahmat. Kelasi safar ko'rishguncha omon bo'ling.